Allohga tavakkal debdi qiz. Yugurib kirib bir piyola suv, ikkita kulchalarni ko'tarib yengil uchida yashirib uzatdi. Bundan podshoh ayg'oqchilari darrov xabar topishdi. Shohga yetkazishdi. Kim jur'at etdi farmoni oliyni buzgani, qo'llari chopilsin. Sho'rlik qizni qo'llarini chopib tashlash. Oradan ancha vaqt o'tgan, shoh o'z yurtini aylanib yursa, bir xonadondan mungli qo'shiq eshitilayotgan emish. Qo'shiqni tinglab turib aytayotganini sevib qolibdi shoh. Tovush shunaqangi go'zal, o'zi qanaqa ekan? O'zi undan ham go'zal deyishibdi. Shu qizga oshiq bo'ldi. Lekin ming afsuski qo'llari yo'qdi. Nega? Qo'lsiz tug'ilganmi? Yo'q. Sizni farmoningiz bilan qo'llarini chopib tashlaganmiz bir gadoga sadaqa bergan uchun. Buncha razil bo'lmasam debdi shoh. Hali ko'ring u qizni. Ko'rsatishdi, haqiqatda go'zal qiz. Shu qilgan gunohimni shu qizga uylanib uylanaman. Suymaganga suykalma, qiz dod demasin, faryod qilmasin. Baribir shohga uzatib yuborish. O'g'illigi ham bo'pti sho'rlik. Lekin shohda ko'ngli yo'q. Duoga qo'l ochadigan kaftlar